Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi fanimiz pedagogika nazariyasi va tarixi. Bugungi mavzu pedagogika nazariyasi fanining predmeti, mazmuni va mohiyati. Mavzuning rejalari pedagogika ijtimoiy fan sifatida, pedagogikaning asosiy kategoriyalari va tushunchalari, pedagogika fanlarining tuzilishi, ilmiy pedagogik tadqiqot metodlari tasnifi. Mavzuning tayanch tushunchalari quyidagilardan iborat: pedagogika, maqsad, vazifa, obyekt, predmet, kategoriyalar, pedagogika fan metodologiyasi, ilmiy tadqiqot metodlari bilan tanishib o'tamiz. Endi biz siz bilan pedagogika so'ziga to'xtalib o'tamiz. Pedagogika yunoncha paidologos bo'lib, paido bo'lar va egolos yetaklayman degan ma'noni anglatadi. Pedagogika ijtimoiy tarbiyaning umumiy qonuniyatlari, muayyan jamiyatda yagona ijtimoiy maqsadga muvofiq yosh avlodni tarbiyalash hamda mohiyati va muammolarini o'rganadigan fan sohasi hisoblanadi. Demak, pedagogika bu ijtimoiy fan pedagogika ta'lim va tarbiya jarayonini yaxlitlikda o'rganadigan soha. Pedagogika fanimiz falsafa fanidan alohida soha sifatida ajralib chiqdi. İjtimoiy fanlar turkumiga kirishi bu bizga falsafa fanidan ajralib chiqishi bilan xarakterliligi. Endi biz bilamizki, ta'lim va tarbiya yaxlitligida o'rganadigan soha bo'lgani uchun ikkita asosiy ustuni ta'lim va tarbiya nazariyasi bilan baholanadi. Ta'lim nazariyasi bizga didaktika mazmunini anglatsa, tarbiya nazariyasi muayyan xulq-atvor, odob-axloq qoidalari, qonuniyatlari mazmunini tarkib toptirish, rivojlantirish bilan ifodalanadi. Pedagogika fanining obyekti va predmeti. Falsafa fanimiz obyekt jihatdan olam va odam, narsa va hodisalarning rivojlanish qonuniyatlarini o'rgansa, pedagogikaning obyekti ta'lim va tarbiya jarayoniga qaratilgan, ya'ni yaxlit pedagogik jarayon bo'lib hisoblanadi. Predmet esa shu yaxlit pedagogik jarayonga xizmat qiladigan mazmun, qonuniyat, shakl, metod vositalari bilan ifodalanadi. Biz pedagogika fanining maqsadiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, shaxsni har tomonlama rivojlantirish, unda yuksak ma'naviy axloqiy sifatlarini tarbiyalash, muayyan faoliyat ko'nikmasi va malakalarini shakllantirish sanaladi. Fanimizning vazifalari quyidagi mazmunlarni o'z ichiga oladi: analitik, prognostik, tashkiliy, metodologik, ta'limiy, tarbiyaviy xususiyatlarga ega. Ushbu vazifalar ta'lim va tarbiya jarayonini yaxlitda o'rganishga xizmat qiladi. Analitik vazifalar ta'lim va tarbiya jarayonining mazmuni, mohiyati, sabab-oqibat aloqadorligini o'rganishga xizmat qilsa, prognostik ilmiy asoslangan maqsadlarni belgilash va ta'lim-tarbiya tizimini rivojlantirish strategiyalarini belgilashga xizmat qiladi. Tashkiliy qismimiz yangi pedagogik texnologiyalar, innovatsion shakl va vositalarni ishlab chiqish, pedagogik tadqiqotlar natijasini amaliyotga tatbiq qilishni o'rgatadi. Metodologik vazifamiz pedagogik fanlarning umumnazariy asoslarini aniqlashtirishga xizmat qilsa, ta'limiy va tarbiyaviy vazifamiz ta'lim-tarbiya jarayonini yaxlitlikda amalga oshirishga, belgilangan bilim, ko'nikma malakalarini amalga oshirishga xizmat qiladi. Endi biz pedagogika fanining muhim ahamiyatga ega bo'lgan mohiyati tushunchasi kategoriyalarga to'xtalib o'tamiz.
Fanning mohiyatini ochib beruvchi eng muhim asosiy tushuncha bu kategoriya deb ataladi. Pedagogika fanning asosiy kategoriyalari shaxs kamolotini ta'minlash, ta'lim va tarbiya samaradorligiga erishishga qaratilgan jarayonning umumiy mohiyatini yoritadi. Endi biz siz bilan yaxlit pedagogik jarayonni ko'rib o'tamizda, unda obyekt va predmetni tashkil qiluvchi jarayonning kategoriyalari bilan tanishamiz. Biz yaxlit pedagogik jarayonni quyidagi tartibda ifodalashimiz mumkin. Albatta bilamizki, tizimda jarayonda kiruvchi va chiquvchi komponentlar o'rin egallaydi. Ta'lim tarbiya jarayonining o'zining maqsadi, mazmuni, shakl, metod va vositalari tashxislash va natijani qamrab oladi. Bu bizga yaxlit pedagogik jarayon va uning komponentlari ko'rinishimizda shakllandi. Obyektimizni ham shu yerdan yana qaytib anglab olamiz. Obyektimiz ta'lim tarbiya jarayoni. Predmetimiz maqsad, mazmun, shakl, metod, vosita va tashxislash. Asosiy kategoriyamiz shu jarayonning ishtirokchisi shaxs. Ta'lim tarbiya, ma'lumot, bilim ko'nikma kompetensiya, rivojlanish, shakllanish, faoliyat. Ya'ni shu jarayonni tashkil etuvchilari desak mubolag'a bo'lmaydi. Endi har bir kategoriyamizni mazmuni bilan qisqacha tanishib o'tamiz. Shaxs psixologik jihatdan taraqqiy etgan, shaxsiy xususiyatlari va xatti-harakatlari bilan boshqalardan ajralib turuvchi, muayyan xulq-atvor va dunyoqarashga ega bo'lgan jamiyat a'zosi. Tarbiya muayyan aniq hamda ijtimoiy tarixiy tajriba asosida yosh avlodni har tomonlama o'stirish, uning ongi, xulq-atvori va dunyoqarashini tarkib toptirish jarayoni. Ta'lim o'quvchilarning nazariy bilim, amaliy ko'nikma va malakalar bilan qurollantirish, kompetentligini tarkib toptirish, ularni bilish qobiliyatlarini o'stirish va dunyoqarashlarini shakllantirishga yo'naltirilgan jarayon. Demak, shaxs ta'lim va tarbiya dedik. Xo'p, shaxsga ta'lim tarbiya jarayonida nimani tarkib toptirish kerak? Bu bilim, ko'nikma, malaka va kompetensiya. Bilim, ko'nikma, malaka va ushbu tarkib, ushbu mazmun zamonaviy yondashuv asosida reproduktiv, produktiv, qisman izlanishli, kreativ darajalar bilan baholanadi. Va ushbu darajalar Benjamin Bloom taksonomiyasining tuzilishi, bilish, tushunish, qo'llash, analiz, sintez baholash kabi tartib bilan ifodalanadi. Demak, e'tibor qaratamiz. Bilim bu shaxsning ongiga tushunchalar, umumlashmalar, ma'lum obrazlar ko'rinishida aks etuvchi borliq haqidagi tizimlashtirilgan ilmiy ma'lumotlar majmui. Ko'nikma shaxsning muayyan faoliyatni tashkil eta olish layoqati. Malaka muayyan harakat yoki faoliyatni bajarishning avtomatlashtirilgan shakli. Kompetensiya bo'lsa, bu bizga egallagan bilim, ko'nikma, malakalarni kundalik va kasbiy faoliyatda qo'llay olish qobiliyati. Ya'ni olingan nazariy bilimni amaliyotda qo'llay olish qobiliyati kabi baholanadi.
Endi biz aytdik ki, ta'lim tarbiya jarayonida yana ma'lumot degan so'z ham asosiy kategoriya hisoblanadi. Ma'lumot bu muayyan harakat yoki faoliyatni bajarishning avtomatlashgan shakli, malaka mazmunidan bilan hamohang bo'lib, ya'ni ta'lim tarbiya jarayonida o'zlashtirilgan va tizimlashtirilgan bilim, hosil qilingan ko'nikma va malakalar hamda tarkib topgan dunyoqarash majmui kabi ifodalanadi. Endi bu jarayonda biz shaxs asosiy kategoriya, birinchi kategoriyani tashkil qiluvchi tushuncha kabi ifodaladik. Shaxs rivojlanishi, shakllanishi, takomillashuvi va faoliyati ham tarkibiy qismlar bilan ifodalanadi. Shakllanish bu shaxsda barqaror xususiyat va sifatlarni belgilangan talab va me'yor asosida tarkib to'ptirish jarayoni bo'lsa, rivojlanish shaxsning fiziologik va intellektual o'sishi, muayyan bo'ladigan miqdor va sifat o'zgarishlar mohiyatini ifoda etuvchi murakkab jarayon. Ya'ni makon va zamonda shaxsning miqdor va sifat jihatidan o'zgarishi, bilim, ko'nikma, malaka egallab, kompetensiyani qo'lga kiritishi bilan ta'lim tarbiya jarayonini ifodalaydi. Mavzumuzning mantiqiy davomi sifatida endi biz siz bilan pedagogika fanining boshqa fanlar bilan aloqadorligini ko'rib o'tamiz. Pedagogika fani, demak, falsafa, etika, estetika, iqtisodiyot, tabiiy fanlar, sotsiologiya, fiziologiya, gigiyena, psixologiya, tarix, madaniyatshunoslik kabi fanlar bilan chambarchas bog'liq va birgalikda faoliyat yuritib, bizga jarayonni tashkil qiladi. Ushbu fanlar mazmunidan yoki sohalar birligidan biz pedagogikaning umumiy sohalarini asoslab ko'rsatishimiz mumkin va bu bizga pedagogikaning strukturasi tuzilmasiga kirishga yordam beradi. Pedagogika yoki ta'lim tarbiya jarayonining 3 asosiy ustuni pedagogiya, andragogika, gerontologiya, ya'ni bolalar ta'limi, kattalar ta'limi va qariyalar ta'limi bilan ifodalanadi. Endi pedagogikaning strukturasiga keladigan bo'lsak, tuzilmasiga keladigan bo'lsak, 4 asosiy ustunga ega. Bu umumiy pedagogika, ya'ni pedagogika nazariyasi, tarixi, ijtimoiy pedagogika, pedagogik mahorat, pedagogik texnologiyani qamrab olsa, keyingisi yosh davrlar pedagogikasi. Bu bizga maktabgacha ta'lim pedagogikasi, boshlang'ich ta'lim pedagogikasi, oliy maktab yoki oliy ta'lim pedagogikasi kabi mazmunlarda ifodalanadi. A korreksion pedagogika bo'lsa, u maxsus pedagogika. Bu pedagogikaning ham o'zining tarkibiy qismlariga ajratib ko'rsatishimiz mumkin. Oligofreno pedagogika, aqli zaif bolalar ta'limi bilan shug'ullanadi. Tiflo pedagogika, ko'zi ojiz bolalar pedagogikasi, ko'zi ojiz bo'lgan bolalar ta'lim tarbiyasini o'rganadigan fan sohasi. Surdo pedagogika, logopediya tarkibiy qismlaridan iborat. Endi xususiy metodikaga keladigan bo'lsak, pedagogika dedik, umumiy pedagogika tushunchasi bilan birinchi strukturasi xarakterli bo'lsa, xususiy metodika bu ilmlar tuzilmasi, fanlar sohalari bilan xarakterlidir va xususiy metodika bizga fanni o'qitish, sohalarni o'qitish metodikasiga xizmat qiladigan pedagogikaning tuzilmaviy qismi hisoblanadi. Endi mavzumuzni biz ilmiy tadqiqot metodlari bilan davom ettiramiz. Chunki jarayonni tashkil etuvchilari, jarayonning rivojlanishi, jarayonning bo'lishi uchun pedagogika bu jarayonni o'rganishda ilmiy tadqiqot metodlarini amalga oshiradi. Chunki pedagogik ilmiy tadqiqot bu pedagogik hodisa hamda jarayonlar mohiyatini o'rganish, ularning qonuniyatlarini aniqlash maqsadida tashkil etiladigan ilmiy amaliy qiymatga ega izlanishlar deb ifodalanadi. Pedagogik ilmiy tadqiqot metodlari shu izlanishlarga xizmat qiladigan, nazariy va amaliy mohiyatni ochib beradigan qonuniyatlarni maxsus tekshirish va bilish usullarini amalga oshiradigan metodlar majmui
kabi ifodalanadi. Endi ko'rishingiz mumkin, ilmiy pedagogik tadqiqot metodlari tavsifi keltirilgan ketma-ket tartibda pedagogik kuzatish metodi, suhbat metodi, anketa metodi, intervyu metodi, ta'lim muassasasi hujjatlarini tahlil qilish metodi, test metodi, pedagogik tahlil metodi, bolalar ijodini o'rganish metodi, pedagogik tajriba metodi, matematik statistik metodi. Endi ulardan keling bir suhbat metodini tuzilmaviy shakllarini ko'rib o'tsak. Suhbat metodini amalga oshirish uchun, tadqiqot metodini ta'lim tarbiya jarayonida olib borish uchun birinchi obyekt tanlanadi. Obyektga belgilangan maqsad asosida olib borilayotgan ishlar rejasi tuziladi. Jarayonga belgilangan respondentdan olinadigan suhbat so'rovlari tuziladi va bu suhbat so'rovlari belgilangan muddatda amalga oshiriladi. Amalga oshirish natijasini chiqarish uchun matematik statistik asosida jarayon qiymati chiqariladi. Yana bir narsa, ilmiy tadqiqot metodlari jarayonni o'rganish uchun birtagina metod bilan ham jarayonni o'rganib bo'ladi deyish bu qiyin masala. Ikkita, uchta metodlar birgalikda belgilangan muammoni yo maqsadni amalga oshirish mumkin. Endi metod so'ziga to'xtalib o'tamiz. Metod bu bilamiz yunoncha yo'l, usul, bilish yoki tadqiqot yo'li, nazariy ta'limo degan ma'noni anglatadi. Metod ta'lim jarayonida taqdim etilgan amaliy va nazariy bilimlarni egallash, o'zlashtirish, o'rgatish, o'rganish, bilish uchun xizmat qiladigan yo'l-yo'riqlar, usullar majmui ilmiy tadqiqot, yangi bilimlar va nazariyalarni aniqlash jarayoni. Ya'ni shu jarayonni o'rganishda yangi bilimlarning kelib chiqishi yoki yangi bilimlarning zamona ijtimoiy taraqqiyotning rivojlanishi natijasida vujudga keladigan yangi bilimlarni aniqlashga ham xizmat qiladi. Yana biz pedagogika fanni 3 turdagi tadqiqot metodologiyalaridan foydalanishiga to'xtalib o'tishimiz mumkin. Bu birinchi bizga umumiy metodlar albatta borib falsafaning metodlariga borib taqaladi. Bu determinizm, dialektika, empirik va ratsionalistik. Mazmuniga yana e'tibor qaratadigan bo'lsak, induktiv, deduktiv, abduktiv, analiz, sintez, baholash, taqqoslash kabi metodlar mazmunni o'z ichiga oladi va ikkinchi darajasi yoki ikkinchi turi bu pedagogik fanlar bilan qo'shma metodlar. Bular psixologiya bilan, sotsiologiya bilan, ijtimoiy so'rovnomalar, anketalar olish mazmunida kuzatish, anketa, test, intervyu metodlari natijasida amalga oshiriladi. Maxsus pedagogik metodlar ham ta'lim-tarbiya jarayonining tanlab olingan obyektga maxsus yondashuv, aynan faoliyatni o'rganish jarayonida belgilanadigan metodlar asosida xarakterlidir. Bugungi mavzumiz quyidagi mazmunni o'z ichiga qamrab olgan edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi mavzuda uchrashguncha sog' bo'ling.